Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Mana sizlarga bugun 2 haftalik simental buzoqlarni ko'rsatib o'tamiz, mana tavsiya qilamiz. Mana bu tomonda ham, mana bu tomonda. Bularning hammasi tengqur. O'sha buzoqcha mana bugun tug'ildi. Simental. Ko'rasizlarmi go'dasini? Simental buzoqchalar. 2 haftalik. Bunisi bo'lsa mana 3 haftalik bunisi. Shuningdek, bu bularning hammasi novvos ekan. Ko'rasizlar, mana soppa sog'lom. Hali mana mashasi, u deydi, xuddi shunaqa masha bular hammasi ham. Ko'rasizlar mana. G'aram. Mana bu tomondan ham kelyapti mana bittasi mana. Simentalcha. Qalay? Mana do'stlar. Do'stlar, mana bu tomonda ham bor mana. Ko'rsataman sizlarga. Mana sigirimizda yelinigi nechi? Simental buzoqcha. Simental buzoqchalar. Mana bu tomonda mana 1,5 oylik, 2 oylik, uni orqa tomondasi mana shu 1 oylik o'sha. Mana. Bu tomonda ham mana buzoqlar. Do'stlar, bu og'ilimizda simentaldan tashqari angus, qirg'iz, qozoq oqboshlari ham bor. Ko'ryapsizlar mana. Do'stlar, sizlarga savol. Mana shu buqamiz qaysi otga mansub? Topganlar kommentariyada fikrlarni bildiringlar mana. Mana maysi degani mana, mana. Ko'ringlar mana. Qaysi otga mansub mana shu buqamiz? Nima uchun ekan bu? Buchi bu. Unisi mana. U yondi kattasi. Do'stlar, ko'rasizlar endi hozir. Bu hozir sizlarga dahshat bilan ko'rsataman sizlarga hozir. Dahshatlar bu tomonda. O, turibdi. Mana dahshati. Mana do'stlar, hammasini ismi bor mana. 25-15 raqamli qirg'iz mollari. Simental, angus, mangus, kokkus deydi-yu, shular hammasi yerda mana. Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof Savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Sizlar mana bular hammasi bir yasharli, hammasi birdek novvoslar. Sizlar mana. Do'stlar, like bosishga arziydimi? Sen otang nima edi seni? Ha, bo'pti. Do'stlar, like bosib, o'zlaringni fikrlaringni kommentariyaga bomba qoldirib qo'yasizlar, ha? Kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, ishlab olaverasizlar.